Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshim. Eng chiroyli va eng antiqa dizayn takrorlanmas yoz va esda qolarli lahzalaringiz, baxtli onlaringiz, kuz fasliga hamohang jilolangan tasvir. Artur Fays butun yurtimiz bo'ylab sizga o'zining video tasviri, foto kolleksiya, albom, esda qolarli onlaringizni yanada o'zgacha qilish, to'yingiz haqida 7 mahallaga jar solish qudratiga ega karnay surnay sadolari va to'y va marosimlar uchun xizmatlari, xonanda, boshlovchi, hattoki tumanimizda yagona bo'lgan qimmatbaho avtomobillar xizmatlarini ham aynan siz uchun o'z ichida jamlagan Artur Fays. Faysli to'ylar. Murojaat uchun telefonlar 94 kodi bilan 249 56 56. Tanlovda adashmang. Eng so'nggi yangiliklar. Artur Media. Eng zamonaviy video tasvirlar hamda fotokarnay surnay xizmatlarining barchasi bu Artur Media. Murojaat uchun telefonlar 94 kodi bilan 249 56 56. Tanlov sizning qo'lingizda. Taklif bizdan. Bahor oyi uchun chegirmalar boshlandi. Shoshiling. Chegirmalar aynan siz uchun. Chegirmalar.